Assalomu alaykum hammaga. Bizda yangi devor mebel Marolonga kelganmiz. Arzon variantida devor mebel tayyorlaymiz. Uyi eni 3,5 ga, balandlik 3,10. Sekin ko'rsatib boraman. Mebelimizni korpusi tayyor bo'ldi. Balandligi 3,10, eni 3,5 metrlik joy, o'rta garderob, ikkita chekka taxmon bo'ldi, pastdan taxlanadigan. Tayyor qoldi, ko'rsatib boraman. Mebelimiz tayyor bo'ldi. Xo'p, natural laminatdan foydalanilgan, o'sha natural laminat. Xonada svet rangi ham sariqligi uchun bu o'ta sariq chiqadi. Bunaqa to'q rang emas, ochroq. Xo'p, o'rta garderob, ikkita chekka taxmon bo'lgan. Taxmonlari past tarafdan taxlashga mo'ljallangan shu. Pastdan taxlanaveradi. Yerdan 16 sm balandlikda, yerga qo'yilmaydi. Bunisi adyol-padyol, tepasi ham yana nimalardir uchun. Oshxona-moshxonalarimiz vakuumli, arzon variantda o'sha orqalarida devor holati ko'rinib turadi o'zini. 4,800,000 so'mga tushdi. Nimaga 4,800,000? O'zi odatda bunaqa joylarimiz 4,5 millionga tushar edi. Betni bo'yi 3,10. Bizga 270 dan 70 atrofidagi uylar 4,5 million so'mga tushadi. Bu o'sha balandligini hisobiga o'sha 300,000 so'm qimmat tushdi. 4,800,000 so'mga mana shu holatda tayyor bo'ldi. Agar uylaringning bo'yi 260, 270 bo'ladigan bo'lsa, xuddi mana shunday holatda bo'lsa, 4,5 millionga aylanadi. Bu 4,800,000 ga tushdi.